Salam olayım, ismim Yatı Sardal. Hazırda sizlere su tecek texnologiyalarını mahsulumuz son günü, yani konservasiya cereyanını düşündürüp otamızı. En mühim bölgenler ise, yani tomşat su varışmı, yongırlar su varışmı, başka türlü su varış texnologiyalar, su tecek texnologiyalar bu işine katli nezar, mahsum ahırda bütün tizimli, merkezi uğurlarını işgarlarından, kisatalarından yuvup, halkı tuzladan, ortakça mandalardan tozalar, mansum ahırda kış oldudan, soğudan oldudan yığıp, yığıştırıp bu iş geliyor böyle. En muhim cereyan bu kisatalardan yuvuş. Yani bunu bir vasitede uskunanı harit kılgan korkanadan tavsiyede alış geliyor böyle. Hazırda bize 4 kisatan grubu odamız, yani orta fosfat kisata, klorid kisata, sulfat kisata ve azot kisata. Bizga uskunalarimizga va o'zimizdan agronomlardan kelishgan holda eng to'g'ri keladigan kislota bu 58% azot kislota hisoblanadi va bu azot kislotani zichligi 1.35 gram santimetr kub konsentratsiyasi bo'lsa 58% tashkil etadi. Xo'p, endi biz bunaqa kuchli kislota bilan qanaq qilib tizimni yuvamiz degan savolga eng asosiy javob bu bizga necha foiz kislota miqdori kerak tizimni yuvish uchun. Bizga tizimni yuvish uchun umuman suv tejash texnologiyalarida PVC trubalar ishlatilgan va boshqa turdagi polietilen trubalar ishlatilgan tizimda tavsiya qilinadi 0.6%. Ya'ni 0.6% tashkil etish kerak bizda azot kislota azot kislotamizning konsentratsiyasi. Bu ya'ni bevosita sug'orotgan sug'orish paytida va yuvish paytida. Ya'ni biz buni ikki xil tarzda bajaramiz. Biz 58% azot kislotani suv bilan eritma hosil qilib 28% azot kislotaga tushiramiz. Va bu 28% azot kislotani tizimdagi 500 kubi suv bilan aralashtirgan holda 0.6% azot, ya'ni har bir litrdagi 0.6% azot kislotasiga olishga erishamiz. Xo'sh, eng muhim narsa bu bizda suspensiyada ko'rib o'tganingizdek hozir nazariyadan o'tganimizdan keyin bazamizda ko'rsatamiz. 1 kubali, 2 kubali bochkalarimiz bor va shunga 28% azot kislotasini olish uchun kerak bo'ladigan suv miqdorini hisoblaymiz va hamma ehtiyot choralarini saqlagan holda bochkalarimizga 28% azot kislotasi konsentratsiyasini shakllantirganimizdan keyin tizimni yuvishni boshlaymiz. Har bir dala kamida 10 minut 15 minut yoki undan ko'p vaqt oralig'ida yuvilishi kerak va bevosita markaziy quvurlarimizni qobiliyatini, suv o'tkazish qobiliyatini ham hisobga olish kerak. Chunki bizda belgilangan suv hajmini chiqazib olishimiz eng asosiy ish hisoblanadi. Ya'ni quvurlarda mavjud bo'lgan suv hajmini chiqazib, kislotani to'ldirish uchun biz yuvishdan oldin markaziy quvurlarni hajmini ham hisobga olishimiz kerak. Endi nazariy tarafni yakunlab, amaliy taraf, ya'ni bevosita sug'orish bazamizda qay tariqa biz bu sug'orishni amalga oshiramiz, qanaqa ehtiyot choralarini, mehnat muhofazasi va texnik xavfsizlik qoidalarini ta'minlash kerak. Shu kabi asosiy vositalarni ko'rsatib, bevosita sug'orish va yuvish jarayonini ko'rsatib o'tamiz.